Mana shunday original шуруповёрт набор larni sizga berib yuboramiz. Faqatgina shu videomizga bittadan layk bosib turib, akalar, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib, bizni do'konimizdan 15 fevralgacha ko'rib turgan xohlagan turdagi дробилка larni kelib xarid qilasizlar. Narxini baraka qilib kelishamiz. Narxidan tashqari ko'rib turgan шуруповёрт набор larni sizlar uchun bonus sifatida qo'shib beramiz. Bizda o't, xashe, somon, poyalar maydalash uchun lentali hamda lentasiz дробилка larimizdan kelgan. Manzilimiz Marg'ilonda, hokimiyati to'g'risi joylashgan agrotexnikalar do'koni. Video davomida shular обзор ni qilib, to'liq ma'lumotni narxlari bilan yoritib beramiz, akalar. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsak, narxlari bilan chiroyli qilib tanishtirib o'tib ketamiz, akalar. Birinchi o'rinda xo'jalikbop. Xo'p, lentasiz variantda дробилка so'ragan akalarimizga to'rt pichoqli hamda olti pichoqli lentasiz дробилка larimizdan do'konimizga kelgan. Xo'p, ko'rishlaring mumkin, akalar. Bu дробилка miz pichoqlari, mana, ko'rishlar mumkin. To'rt pichoqli original pichoqlar bilan jihozlangan, butun pichoqda bo'ladi, akalar. Tortib beradigan shunday qismlari qalin, yaxshisidan, sifatligidan qilib ishlangan. Xo'p, скорость lari bor. Mayda yirik chiqarishlarini bemalol mana shu скорость orqali регулировка larni qilib ishlatishlar mumkin, akalar. Xo'p, narigi tomondan solasizlar, bu tomondan maydalangan holatini maydalab beradi. 220 tokka ishlash uchun mo'ljallangan. Rama qismlari ham juda ham qalin qilib ishlangan, akalar. Motorlarni tanaplanga qalab turib, motor qo'yib berilaveradi, akalar. Yonbosh, xo'p, qovurg'a qismlari qovurg'ali bo'ladi. Sifati juda ham zo'r, Xitoy mahsuloti. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 2 million 300 ming so'mdan obunachilarim uchun qilib beramiz, 220 motorlari bilan birgalikda. Xo'p, endi ukam bizga kattaroq 6 pichoqli variantidan bo'lsin degan akalarimiz uchun, mana, ko'rishlar mumkin. 6 pichoqli variantda har bitta pichog'iga pechat urilgan original pichoqdan, tortib beradigan qismlari ham yaxshi, qalin, sifatligidan qilib ishlangan. Скорость lari bor, оборот ini ikki xil оборот da bemalol ishlatishlik mumkin, akalar. Ramalari ham qalin ramadan, sifatlari juda ham zo'r. Santimetri o'sha katta 30 santimetrli variantidan bo'ladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu дробилка miz narxi 2 million 500 ming so'mdan, akalar. 2 santimetrdan 4 santimetrgacha chiqazib beradi. Ikkovi дробилка miz ham 2 santimetrdan 4 santimetrgacha mahsulotlarni bemalol maydalab chiqazib bera oladi. Доставка xizmatlari bor. Ukam, biz mol qo'yimiz ko'p, keyin mahsulot maydaroq bo'lishi kerak degan akalarimizga Kentavr lentali дробилка mizni ikki xil modeli hamda Oriol katta дробилка mizdan ham kelgan. Xo'p, tanaplariga qarab turib, bularga xohlasanglar 3 fazali motor, xohlasanglar 220 li motordan qo'yib bera olamiz, akalar. Bu lenta orqali ishlaydi. Lentasiga bemalol tashlaysizlar, tortib olib kirib, maydalab chiqazib bera oladi. Xo'p, buni pichoqlariga to'xtalib o'tib ketadigan bo'lsak, pichoqlari, mana, ko'rishlar mumkin. Har bitta pichog'iga pechat urilgan originalidan. Bir tomon pichoq o'tmas bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tomonini bemalol aylantirib turib ishlatsanglar ham bo'laveradi. Sifatlari juda ham zo'r. O'rta pichog'i ham hamda oldi pichog'i ham, ko'rishlar mumkin. Маслянный шприц yog'lab berasizlar, sizlarga juda ham uzoq xizmat qilib beradi. Xo'p, скорость lari bor bunda ham, оборот past baland qiladigan, yarim santimetrdan 1 santimetrgacha maydalab bera oladi bu дробилка miz. Xo'p, oldi tomonida pichog'i borligini hisobiga ko'rishlar mumkin. Oldi tomonida ham arrali original pichoqlar bilan jihozlangan. Lentalarini toraytirib, kengaytirib, bemalol xizmatlarni qila oladi. Kentavrimiz, akalar, motoblok ishlab chiqarardi. Дробилка ham hozir ishlab chiqaryapti. Sifatlarini juda ham yaxshi bilasizlar. Hozir bunga motor qo'ymaganmiz. Xohlasangiz 3 fazalik, xohlasangiz 220 li motor qo'yib beraveradi, akalar. Oldi pichoqlariga bitta e'tibor berasizlar. Pastki tomoniga ham tayyor pichoq to'qilgan holatda bo'ladi. Xo'p, bu дробилка miz, akalar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 3 million 900 mingdan 4 million 500 minggacha bo'lgan varianti bor. Farqi motoriga qarab turib o'zgara oladi. Доставка xizmatlari ham bor, aloqaga chiqib bog'laverasizlar. Endi ukamizga bundan ham kattarog'idan bo'lsin degan akalarimizga hajmini ko'rishlaring mumkin. Bundan hajmi kattaroq modelimiz kelgan, mana. Lentasi uzunroq, дробилка miz hajmi kattaroq. Bu ham Kentavr brendidan. Bunga ham xohlasanglar 3 fazalik, xohlasanglar 220 li motor qo'yib bera olamiz, akalar. Pichoqlariga bitta e'tibor berasizlar, mana, pechatli original pichoqdan, yonbosh tomonida скорость lari bor. Mayda yirik chiqarishlarini mana shu скорость orqali регулировка larni qilib ishlataverasizlar. Narxi 4 million 600 mingdan 5 million so'mgacha bo'lgan varianti bor bu дробилка mizga. Xohlasanglar 3 fazalik, xohlasanglar 220 li motor qo'yib bera olamiz bularimizga. Agar 15 fevralgacha layk bosib, omad so'zini yozib, kelib xarid qiladigan bo'lsalar, akalar, шуруповёрт набор narxidan tashqari bonusga sizlarga qo'shib beriladi. Ukam, bizga chorvamiz ko'proq, mahsulot maydaroq hamda tezroq chiqarish kerak degan akalarimizga Oriol дробилка miz ko'rishlik mumkin. Bo'y jihatdan ham, hajm jihatdan ham juda ham katta qilib ishlangan modelimiz. Lentasiga tashlaysizlar, lenta orqali bemalol tortib olib kirib maydalab beradi. Oriol brendidagi дробилка miz ochilishiga ham bitta ahamiyat berasizlar. Ichidagi pichoqlari, mana, ko'rishlik mumkin, har bittasiga pechat urilgan, oldi pichoqlari ham arrali pichoqlar bilan jihozlangan bo'ladi. Lentalari ham uzunidan, sifati juda ham zo'r. Lentasiga tashlaysizlar, bemalol tortib olib kirib maydalab beradi. Rama qismlari ham qalin qilib ishlangan. Narxini 5 milliondan 5,5 million so'mgacha varianti bor bu дробилка mizni. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar, pastda nomerlar bo'ladi. Telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Buni ham o'rta pichoqlari ham, oldi pichoqlari ham масляный pichoqlar bilan jihozlangan bo'ladi. Sifatlari juda ham zo'r. Mana, tag tomoniga ham pichoq terilgan, sifatlari juda ham zo'r qilib ishlangan modeli. Telefon qilib bemalol bog'lanishlar mumkin. Chiroyli narxlarda, оптом narxlarda chiqazib beramiz. Telefon qilib bog'lanadigan bo'lsangiz, manzil, lokatsiyalarni tashlab o'tib ketamiz. Shunaqangi дробилка qidirgan tanishlaringga jo'natib qo'yishni unutmaysizlar. Chiroyli narxlar chiqazib beriladi.